Assalomu alaykum, assalomu alaykum chorva ishqibozlari, Dangal savdo kanalimizda obunachilari. Bizni uzoq va yaqindan kuzatib borayotgan shadid zot mol, bo'g'oz, sigir, ko'chat, xonajin ishqibozlar qadrli sizlarga bugun Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on katta chorva bozorida qo'ldan kelgancha bo'g'oz qatar, sigir qatarga o'tdik. Обзор ni qilib beramiz. Bugungi sanamiz 23 noyabr hafta kuniga yakshanba. Akalar, sizlar uchun harakatdamiz. Likelar, obunalar esdan chiqmasin. Shunaqa bir zot mollar chiqadigan qatar. Mol bozor, katta bozor bilasizlar. Mollar o'ta zo'rlari chiqadi. Mana qisqacha oradan o'tib ketyapmiz. Sekin narxlarini bilib sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Mana. Shved parodamiz mana. German shved bo'lsa kerak. Boyagi zot qanaqa buni? German shved tozasi. Xudo xohlasa bo'yi 1.45 atrofida. Polvondan ekan, bunaqa polvon kamdan kam bular shvedlar bilasizlar, taglarini ko'ringlar. Chiroyli inson bo'lganlar. Mana rasmga olamiz. Chiroyli qilib sizlar uchun harakatda qilib обзор qilib qo'yamiz bu yerda. Birinchi qor. Birinchi qormi? Birinchi bola. Uchinchisiga ham. Voy joning sog'. Nechi pul deyapsizlar? 72 million so'm. 72 kami bor. Savdosi bo'ldimi? Yo'q, endi. Hozircha bo'lgan yo'q. Bolasi xonajim? Novvoschi. Novvoschi. Sutini qancha berar ekan? Hozir 25 ta berib turibdi. Mana 3 sutkalik endi bo'lyapti. Aha. Jirnisi o'ta kuchli bo'ladi buni. Joning sog' bo'lsin. Chempion ekan, qiyin moldi. Nimalar qo'yib ko'raylikchi? 99 Yetaverasiz. 366 Aha. 71 71. 366 71 71 aloqaga chiqaverasizlar. German shved tozasi nomer 1 ekan. Mana российский порода bo'g'ozimiz 5-10 kunda tug'sa kerak. Bo'ylab 1.50 atrofida. Voy joning sog' bo'lgan o'g'lim. Necha pulga chiqdi oxiri boya? Oxiri o'sha bir kam, ikki kam qilyapti. Ha, 49. 49. Siz nechi pulga turadi? 55 million turadi men. Hovli qaydan? Yo'l O'rta Qo'ng'irotda. O'rta Qo'ng'irot, ha? Yangiqo'rg'on shaharchasi. Nomerlar qo'yib ko'raylikchi. 94lik. Yetaverasiz. 499 Aha. 2 0 75. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'g'oz tozasi ekan, ishonarlisi. 10 dekabrlarga yaqinlashadi tuvishi. Tagini soladi hali bu Detroit akamiz. Xo'p, davom etamiz. Likelar, obuna esdan chiqmasin, har doim sizlar uchun harakatda bo'lib turibsizlar. Sizga birodarlarimiz. Bo'ylar 1.30 atrofida, tishi pastga tushib qolibdi, chuqurroq. Birinchi qorindan hammasimi? Birinchi qorin. Necha oylik bo'ldi? 5 oylik bo'ldi. 5 oylik, ikkovsi. Ko'ra. Aha. Necha pul deyapsan? 48 dan kam. Savdosichi? Savdo qilganmiz. Hozircha bugun yo'q. Ha? Narilar boshqami? Ular ham o'zimizdan bu. Ular necha oylik? Ular 6 oyda. 6 oy. Ular necha pul? Bu ham 48 kam. Yaqinga yetilyapti, ha? Ha, Ish yurish. yetilyapti. Nomerlar qo'yib qo'yaylik, ha? Yetaverasiz. 99lik 534 69 20. 69 20. 20. Hovli qayda? Qo'ng'irotda. Qo'ng'irot. Xudo xohlasa mana. Sot mollar juda ko'p bo'ladi Qo'ng'irotda ham bilasizlar. Aylanib ham o'tamiz hozir nari tarafiga. Mana Красный пост российский bilan shoxli variantidan. Bo'g'ozligi hozir bilamiz 7 oy atrofida bo'lsa kerak. Hozir aniq o'zlarini so'raymiz. Bo'ylab 1.45 atrofida tozasi polvondan. Shoxli, baquvvatli. Bo'g'ozligi necha oydan aka? Bo'g'ozligi? 7,5 oydan. Birinchi qoringa. Ha, birinchi qoringa qo'nadi. Savdosi bo'ldimi? Yo'q, endi keldi. Hozircha bo'lgan yo'q. Necha pul deyapsizlar? 110 kam bor. 110 kam bor, xudo xohlasa. Jufiga. O'zlaring boqqansizlar, a, dehqonchilik? Yo, Rossiyadan kelgan. Ha, kelgan, a? Bo'g'ozligida ya? Ha, bo'g'ozligida kelgan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nomerlar qo'yib qo'yaylik. Nomerlar aytaverasiz. 562 94lik 94lik 362 Aha. 77 01. Hovli qaydan? Hovli? Marg'ilon. Marg'ilondan, xudo xohlasa akalarimiz Marg'ilondan kelish. Yazevondan aka. Yazevon tarafdan. Tagilar bir oylar, 7,5 oylik, 7 oydan o'tgan tozalari deyapti, красный po'stra polvonlardan. Mana, haqiqatda katta mollar. Yetib biladi mollar, mana buni bilamiz. Lekin narxi o'tolmay qoldik. Galishting to'qollari, narigisi rossiyskiy, rossiyskiylar. Layklarni bosib qo'yamiz. Sizlarga qo'ldan kelgancha obzorni qilib beryapmiz. Mana. Ha, toylar ham bor ekan mana. Zo'r ekan, layklarni bosib qo'yamiz. Sementalimiz. Hozir necha oyligini bilamiz. Jolaga necha pulga chiqdi? Necha oylik edi? 8 oylik. Ikkinchi qorin. Ikkinchi qorin 8 oylik 52 millionga chiqdi. 65 million deyish yetiroldi. 60 million, 65 million etish yetiroldi. Yeti balandidan. Tozasidan. Savdosi bo'lib turibdi. 52 berilmadi. Bo'ylari 1.30 atrofida semental polvondan. Savdosi bo'lyapti. Xalaqit bermay turamiz. Bozorni beraversin hammani. Mana tayyor tuqqan rossiyskiy порода, красный постра. Bo'g'oz. Voy voy, necha pulga chiqdi bu? Savdosi. Necha pul liter? Bahosi 62. Yo'q, qilyapti, qilyapti. Ha, qilyapti, savdosi bo'lyapti. Sizlar necha pul deyapsizlar? 70 million kaldi. 70 million kam rossiyskiy порода. Nechinchi bolasi? Ikkinchisi. Ikkinchisiga. Suti ham ancha ekan a? Ha, Xudo zo'r sut beradi. Bo'g'oz. Ha, yana bo'g'oz. Ha, bu bolasi. Ha, bunisi, bunisi. Ha, buni bolasimi? Ha, ha. Ola qoraligi 3 mingga o'tdi. Bo'g'oz ekan 62 millionga chiqdi. Ikkinchi qorin ekan. Bu Krasniy Postrani. Galishning Krasniy Postrani bolasi ekan bu. Buni suti ham ancha ekan. Bu necha pul deyapsiz buni? Buni 90 million kam bu. 90 million kam bor. Bo'ylari 1.60 atrofi 1.65 ham chiqadi. Tozasi Namangandan, Chustdan akalarimiz. Savdosi bo'ldimi? Ha, 76 million. 76. Zo'r. 76 million berilgan yo'q bolasi. Novvoscha bo'lsa kerak. Nomerlar qo'yib qo'yaylik a? 99lik 99lik. 721 Aha. 20 74. 20 74 ha, xudo xohlasa. Ana shunaqa tug'gan bo'g'ozlar chempionlar. So'rab dahshatlari bor. Xudo xohlasa. Bu ham sizlardan. Bu ham bizda. Bo'laveradi. Bo'g'oz. Ikkinchi qorinmi? Ikkinchi qorin. Necha pul deyapsiz? 100. Savdosi bo'ldi. 80 million savdosi bo'ldi. Bo'yi 1.55. O'ta pachka variantidan Galishtin gibrid bo'lsa kerak. O'ta pachka ekan. Yerga ham yaqin ekan, bo'yi ham uzun ekan. Joning sog' bo'lsin. Nomerlar aytildi. Aloqaga chiqaverasizlar. Nomer adellarini chempionlar olaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar. Kami bor, savdosi bor. Mana Galishtinlar. Joning sog' bo'lsin. Necha pul deyapsizlar buni? Necha pul aytilyapti? 70 million kam bu. Savdosi bo'ldi? Savdosi yo'q, Hozircha bo'lgan yo'q, ha? Suti ancha deymi sutini? 40 ta beradimi? 35 ta. Bizdan 30 taga olursiz. Ha, sizlardan 30 taga olinamiz. Bo'yi 1.65 70 ga yaqin. 60 plus. 65 ga yaqin, ha. Chaldayapti, qimillab turibdi. Bag'doddanmi? Bag'dod. Nima bilan olib qo'yaylik? 91lik. Ketaverasiz. 736 Aha. 4207. 4207 aloqaga chiqaverasizlar. Tayyor tuqqan galishni parol tozasi. Bemalol bexajol aloqaga chiqaverasizlar. Mana sizlarga. Rossiyskiy parodamiz. Bolasi novvosi gibrid ekan. Enasi bu birinchimi, ikkinchi bolasi? Uchinchisiga. Sutini qancha deyapsiz? Bitta soqqanda 20 ta beradi. Ikki bo'ldi. Aha, 20 ta. 30 ta oshiq beraver ekan, 30. Necha pul deyapsiz? Savdosichi? 61 millionga berilmabdi, 75 million deyilyapti. Orqasidan o'tamiz, nomerlarni olamiz. Joning sog' bo'lsin, turishdi qarang. Hech bitta rasmga olmasak bo'lmaydi hozir. Gibrid qarang. Nima bilan olib ber ekan? Yetaveramiz. 90. Yetaveramiz. 365. 90lik 365 65 60. 65 60. Hovli qaydan edi? Bag'doddan bo'ldi, bo'ldi. Bag'doddan ekanmiz. Tozasi ekan, lekin tagdor ekan, zo'r ekan. Sigirlar boshlanib ketdi. Videoyimizda mana sementallar ham turibdi endi. Sementallar ham turibdi og'ada. Yana bolam endi kelishdi. Toza sementallar. Oyga nechinchi bolasi bu? Sutini qancha deyapmiz? 35 ta. Javob beryapti. Bolasi nima? Xunoji. Bolasi nechi pul deyapsiz endi? 75 kam bor. Savdosi bo'ldimi? Endi jazma savdo qilgan yo'q. Ha, qilgan yo'q hali endi. Galishtin 30 ta deyapti, 35 ta dedim. 70 million savdosi bor deyapti. Buru 50 ga oshiq. Mol buru 55 chiqadi. Bo'ylari. Mollar juda zoti kuchli mollar ekan. Hammasi cho'lsa ham narigilari. Obzorlarni qilamiz, o'tib ketamiz. Nimalar qo'yib qo'ydik a? 90lik. Yetaveramiz. 861 70 76. Bo'ldi, bo'ldi. Hali g'ovdagi emasmi zagonda? O'shami emas? Shu, shu. Tug'dimi? Nechi kun bo'ldi? Rosa bir haftalik bugun. Sutini qancha deyapsiz? 30 ta. Bu ikkinchi qorinmi u? 2 yo 3. Ha. Nechi pul deyapsiz? Sizni kanalingizni 65 ga sotdim. 70 narxi deyapman. Ha? 65 ga ketdi. Savdo uchun 65 ga ketdi. Ketdi deyapti. Sizni kanalingiz uchun deyapti. Ketaveradi 65 millionga mana. Bo'yi 1.55 atrofida, lekin katta mana Galishtin. Bolasi nima edi buni? Gibrid ekan. Bolasi unajin. O'najin gibrid. Dastavkasini qilib beraverasiz. Asal o'ynab qolsin. Dastavkasi ham vodiy bo'ylab muomalasi bo'lsa aka. Bag'doddansiz, a? Bag'doddan. Bo'ldi, bo'ldi. Yana bor sheriklar. Men opam meniki. Oqam sizniki yana bo'ladi, xudo xohlasa. Ketma-ket bo'lib turadi, a? Постоянный bo'ladi, aloqaga chiqishaveradi. Zo'rlardi. Nimalar qo'yib qo'yaylik? a? 91lik Aha. 200 01 17. Xudo xohlasa 65 ga ketdi deyilyapti. Bozorga kelish yotmasin. Mana sizlarga tozasi 30 30 35 ta beraveradi. Bo'g'ozmi bu nima edi bu? Bo'g'oz. Haliginda oldimi? Bo'ldi, bo'ldi. Namangan chus. Bo'g'oz olingan haliginda 80 millionga savdosi bo'lay turadi. Ketdik. Ketdik. Barakasi bo'lib qolsa olamiz. Joning sog' bo'lgin qaranglar. Layklar bosaylik, hammamizga shunaqa mollar bag'ishlab nasib qilsin a. Savdosi nechi pul bo'ladi? Savdosi 160 million qilyapti jipini. Jupiga. Hozir bo'lyapti. a? Savdosi, ha. Bo'ldi, 160 million jupiga ketyapti shu ikkovsi. Bola karandasi aka. Xudo xohlasa. Bundan ortiq mol olmaydi aka. Zo'r ekan. Nomerlaringizni aytib qo'yavering. 99 Endi lik. oldik yana aytaylikchi. 99lik. 364 Aha. 14 29. Bo'ldi, bo'ldi. Serob, ha, unaqa. Ha, simidan mol aka. Xudo xohlasa. Bo'ldi. Ketdim. Joning sog' bo'lsin. Bo'ldi, bo'ldi, qaysarlanyapti, turaversin. Qaytamiz. Karabl. Karabl, haqiqiy karabl ekan. Yana 10 kun bor tug'ishiga. Bor. Yetilsa mol Sut qancha beradi deymiz o'rtacha? 45 ta bergan aka, 50 taga Bergan. beramiz xotin. Uchinchi yo ikkinchi qorinmi? Ikkinchisi. Bo'ldi, bo'ldi. Aloqaga chiqinglar. Namangan chustlik akamiz, Elmurt akamiz. Постоянно mana shunaqa rekorddagi mollar baqib keladi. Zo'r ekan, layklar bosing. Mana yerda. Mollari bor ekan. Galishtin sigirlarimiz tayyor tuqqan. Bolalar nima ekan bular ikkovsi? Ikkovsi ham. Bo'ldi, bo'ldi. Gibrid ekanmi do'stlar? Bu ham buna gibrid, bu semental tug'di. Ha, semental tug'ibdi gibrid. Yaxshi. Nechi puldan deyapmiz endi bular? Savdosi bo'ldimi? Nechi pul? 90 million jupiga. 60 dan deyapti. Ustida qancha deymiz? Bo'ylar 1.50 ga yaqin. Galishtinlarimiz, nomer modellar. Juda mollar zo'rlar chiqdi, qarang, qarang. Ranglar qaranglar, Toshkentga ham tushaveradi, bemalol ana shu akalar. Nomerlarni olamiz. Ishqiboz aloqaga chiqaveradi. Vaqt jiyaniga savdo qilib. Yana boshqa 5 ga beradi. Nomerlar qo'yib qo'yaylik a? 366 90lik 90 366 67 88. 67 88. Hovli qayda? Balaxondan. Palaxondan, Uchko'prik. Nomerlarni oldik akalar. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Mana sigir qatori ham juda bir chiroyli sigirlar bor, ro'zg'orli sigirlar bor. Qisqacha obzorni boshlaymiz. Obuna, layk esdan chiqmaslar uchun harakatda bo'ldik. Mollar chempionlar, nomer adillari bilasizlar. Yangi Qo'rg'on katta chorva bozorida bo'ladi. Farg'ona viloyatida bo'ladi. Xudo xohlasa aloqaga chiqib qo'yilgan nomerlar bemalol kamlarini bilib olaverasizlar. Layklar bosamiz, obuna esdan chiqmas. Sog' bo'lasizlar akalar.